sen meni shunchaki yaratganing yo'q. Shunchaki yashashni men odat qildim. Shundan muhshusiz, huzursiz, quruq shunchaki jo'ngina ibodat qildim. Saodat asbobi kalomingda jam. Yo'lga rahnamoyu ko'ngilga malham. Qur'on o'qsamda har on o'qsam bo'g'zimdan o'tkazmay tilovat qildim. Rasulning so'ziga quloqim tutdim. Lekin qalb qulog'im qattiq bekitdim. Asli kimligimni ancha unutdim. Shayton da'vatini ijobat qildim. Dardlarga darmonim istig'for, ammo quruq oh-vohlarni bo'lar deb davo